Hamilador va emizuklilarga jinsiy yaqinlik qilish joiz. Ushbu masalada ham kishilar orasida ko'pgina tushunmovchiliklar bor. Ba'zi erkak va ayollar ushbu holatlarda jinsiy yaqinlik qilib bo'lmaydi degan tushunchaga borib qolganlar. Ehtimol shuning uchundir muhaddislar bu masalaga alohida sarlavha qo'yadilar. أنجزامة بنت وهب الأسدية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد هممت أن أنهى عن الغيلة حتى ذكرت أن الروم وفارس يصنعون ذلك فلا يضر أولادهم رواه مسلم جدامة بنت وهب أسدية رضي الله عنها دن روايات قرندا Nabi sallallohu alayhi va sallam batahqiq emizuklik ayolga yaqinlik qilishdan nahy qilmoqchi bo'lgan edim, lekin Rum va Farslar buni qilishlarini va bolalariga zarar yetkazmasligini eslab qoldim, dedilar. Muslim rivoyat qilgan. Emizuklik ayol bolasi tufayli zaiflashib, uning ko'pgina kuch-quvvati bolasiga ketadigan bo'lib qoladi. Shuning uchun unday ayolga jinsiy yaqinlik qilish bolaga zarar qilmasmikin degan mulohaza paydo bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamda shu mulohaza bo'lgan ekan. Lekin u zot boshqa xalqlarning tajribasidan foydalanib, emizikli ayolga jinsiy yaqinlik qilish bolaga zarar yetkazmaydi degan xulosaga kelganlar va ularga jinsiy yaqinlik qilishdan man qilmaganlar. Lekin ulamolarimiz baribir o'shandaq ayolning holini e'tiborga olib, oddiy holatdagi ayolga qilgan muomaladan boshqacha muomala qilish kerak bo'ladi. Ya'ni oddiy holatlardan ko'ra oz yaqinlik qilish kerak, deydilar.